Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun sizlar bilan o'rganadigan mavzuyimiz betonning asosiy fizik mexanik xususiyatlari haqida. Bu mavzuni 3 rejaga bo'lib o'tamiz. Birinchi betonning sinflanishi, ikkinchi betonning markalari, uchinchi betonning mustahkamligi. Avval beton deganimiz nima? Shunga aniqlama kiritib ketaylik. Beton deganimiz yirik va mayda to'ldiruvchilarning, bog'lovchilarning, xorishmasidan hosil bo'lgan sun'iy tosh materialiga beton deb aytiladi. Beton asosan siqilishga yaxshi ishlaydi. Temir beton konstruksiyalarini tayyorlash uchun ishlaydigan betonlar yetarli mustahkamlikka, armatura bilan yaxshi bog'lanishi va armaturani zangdan saqlashi uchun yetarli zichlikka ega bo'lishi shart. Betonlash binolarni keng qo'llanish sohasiga qarab sovuqqa va yuqori darajadagi temperatura ta'siriga chidamligi, olov bardoshligi, agressiv muhit ta'siridan yemirilishga chidamligi va suvning sizib o'tishiga qarshiligi quyidagi turlariga bo'linadi. Birinchi, tarkibiga ko'ra zich betonlar yirik qovoq qovoqlashtirilgan va uyasimon qovoq. Keyingisi zichligiga qarab o'ta og'ir, yengil, o'ta yengil betonlarga bo'linadi. O'ta og'ir betonlar 2500 kg metr kubdan yuqori bo'lgan betonlarga o'ta og'ir betonlar deb aytiladi. Og'ir betonlarga 2000-2500 kg metr kubdan oraligida bo'lgan betonlarga og'ir betonlar deb aytiladi. Yengil betonlar 800-2200 kg metr kub bo'lgan betonlarga yengil betonlar deb aytiladi. Endi o'ta yengil betonlar bu 800 kg metr kubdan past bo'lgan betonlarga o'ta yengil betonlar deb aytiladi. Bog'lovchilarga qarab sementli, portland sementli, ohakli, gipsli aralash bog'lovchilarga bo'linadi. To'ldiruvchilarning turiga qarab, tarkibiy zich to'ldiruvchilar, tabiiy g'ovak, sun'iy. Endi tabiiy zich to'ldiruvchi bunga shog'ol, tosh shog'ol, kvarts qumlari kiradi. Endi tabiiy g'ovaklarga perlit, pemza, shig'anoqlar kiradi. Endi sun'iy. Bu sun'iy olingan keramzit, pemza, maxsus to'ldiruvchilar betonlarga kiradi. Endi to'ldiruvchilarning donadorlik tarkibiga ko'ra yirik donali, yirik va mayda to'ldiruvchilarga bo'linadi. Mayda donali to'ldiruvchilarga bo'linadi. Xot shoriyatiga ko'ra tabiiy usul bilan qotgan beton atmosfera bosimida issiqlik, namlik bilan ishlov berilgan, berib qotirilgan beton. Keyingisi avtoklavda ishlov berilgan betonlarga bo'linadi. Betonning quyidagi qisqartilgan nomlari qo'llaniladi. Og'ir zich, yengil, mayda. Og'ir zich tarkibli beton. Zich tarkibli to'ldiruvchilarning sementli, bog'lovchilari asosan turli sharoitda qotirilgan o'rtacha zichligi 2200 va 2500 metr kub kilogram bo'lingan metr kub qutili betonlarga aytiladi. Yengil va mayda zich to'ldiruvchilarning sementli bog'lovchilari tabiiy g'ovak yoki sun'iy to'ldiruvchilar o'rtacha zichligi 500 va 1800 kilogram metr kubdan asosida tayyorlanadi. Endi beton mustahkamligi quyidagi omillarga bog'liq. Betonning mustahkamligi, sementning turi va markasi, suv bilan sementning nisbiyligi, yirik to'ldiruvchilarning turi va mahsulot mustahkamligi, betonning tuzilishiga bog'liq. Bir xorishmadan tayyorlangan beton namunalarining mustahkamligi har xil bo'lib, qotish omillaridan
şəraiti, güclənmiş holatlarının türü, namunaları, ölçəmləri, yük təsirinin xarakteri ilə bağlı olur. Beton müstəhkəmliyi vaxt ötüşü ilə artıb barədə və qatış dövrünün dəstləbki birinci 28 sütkədə beton asası müstəhkəmliyinə erişir. Kinçəlik qatış şəriyanı sekinləşir və bu cəyrəyən birinci yıl davam edir. Beton müstəhkəmliyinin dəvlət standartları boyunca mahsus ölçəm və qalqlarda tayarlanadigan namunaların suni sinish yo'li bilan aniqlanadi. Sinash yo'li bilan aniqlanadi. Endi sinash yo'li bilan betonda 28 sutkada o'zining tikali mustahkamligini qiladi. 28 sutkadan keyin beton sekin yillar davomida qotadi. Endi bular standartga to'g'ri keladimi, kelmaydimi buni aniqlashimiz uchun bu betonning kubik mustahkamligini aniqlashimiz kerak. Bunda kubik tarzli namunalar olamiz. Endi kubiklar 15-15 razmerlari, 10-10 razmerlarda olib, uni maxsus laboratoriyalarda, maxsus xonalarda 28 sutka davomida keptirib olib, press orqali qisib, uning markalarini aytib bersak bo'ladi. Endi bu yerda bu rasmda betonning har xil betonning namunalari keltirilgan. Bu yerda A rasmda ko'rib turganingizdek egilishda. Bu yerda egilishga ishlab turgan bunda betonni ko'rsatib, balkani ko'rsatib qo'yibdi. Bu yerda yoriqlar hosil bo'lyapti, yuqoridan kuchlar ta'sir etyapti. Bu yerda beton yoriqlar paydo bo'lyapti. Bu rasmimizda endi sıxilishdagi kuchlarni ko'rsatib qo'yibdi. Ikkinchi keyingisi sozilishdagi. Bu yerda sozilishdagi ko'rsatib. Undan keyingisi kundalan kuch ta'sirida. Kundalan kuch xiya yoriqlar paydo bo'ladi. Bu yerda endi beton sıxilishga yaxshi ishlaydi, biroq egilishga suş silahı numarası bilan bu yerga armatura o'rnatamiz. Bu pastda ishchi armatura o'rnatamiz. Ishchi armatura deganimiz hisoblash yo'li bilan o'rnatilgan armatura ishchi armatura bo'lib hisoblanadi. Diqqatlaringiz uchun rahmat.